Atiga 2 dollardan 1 kvadrat metri arendaga joy topib qo'yganman. Ko'rib turgan joylaring 80 kvadrat. Ikkinchi, uchinchi qavatimizda ham 350 kvadratdan jami 780 kvadrat joyimiz egalarini raqami bilan arendaga berilmoqda. Manzili bo'yicha qisqacha tushuntirib o'tib ketaman. Farg'ona shahar, Polsha bozoridan o'tishingizga 5 bolani разворот iga yetmasdan o'sha mashhur tandir kabobni yonginasida joylashgan. Bu videoni tadbirkor do'stlaringga yuborib qo'yinglar, sababi bunaqa lokatsiyadan bunaqa joy har doim ham uchravermaydi. Atiga 2 dollar bilan kvadrat metri egalarini raqami bilan bemalol savdolashib, joyni band qilsalar ham bo'ladi. Egalarini raqami ekranda turibdi.